Shunaqa suvlikkina mazali bo'lib chiqadigan olot somsani hech kim etmagan sirlari bilan bo'lishaman. Ishimizni oliy navli unni elab, tuzli suvga qattiq xamir qorishdan boshlaymiz. Xamirimizni yaxshilab mushlab, kichik zuvalachalarga bo'lib olamiz. Har bir zuvalamiz taxminan 20 grammdan bo'ladi. Xamirni dam oltirishga qo'yib, mazali nachinkasini tayyorlaymiz. Mol go'shtini yumshoqqina qismidan mayda qilib to'g'rab olamiz, chunki somsamiz juda ham tez pishadi. Mahsulotlar xom bo'lib qolmasligi kerak. Piyoz va qo'y dumbasini ham mayda qilib to'g'rab olamiz. Bitta bulg'orni ham maydalab to'g'rab qo'shib olamiz. Alohida ichiga solish uchun pomidorni parrak qilib kesib olamiz. Qiymali nachinkamizga tuz va ziravorlar, o'simlik yog'idan solib aralashtirib qo'yamiz. Zuvala xamirimizni yupqa qilib yoyib olib, qiyma va pomidor bo'lagidan qo'yib, videoda ko'rsatilgan shaklda tugib chiqamiz. Somsalarni quruq listimizga taxlaymiz, falga solingan listga taxlamang. Shunda somsamiz teglari bo'kmasdan chiqadi. Suv sepib, gazimizni eng baland gradusda 30-20 daqiqa davomida pishirib olamiz.